Hadi iyi çalışmalar. Bari de o zil çalmıyor. Tam yaparız şekilde. Karesi biliyorum. Kıdırış var dedi. Bitiriş geliyor. Korkup gitti ile mi? Ana bu da. Kuş edebiyim bana. Bu ne var? Senin suyun orada var. Bize kettik balacan. Ne parti yok ha? Bula ona haykaldi. Bolalarni kutib o'tiribdilar. Farzandlar qaqqa ketgan bilasizlarmi? Urushga, jahon urushiga. Mashinaqa o'g'il bolalarni olib ketishgandi. Katta bolalarni, adalarni, bobolarni olib ketishgan. Keyin ular urushda qatnashishgan. Hammasini urushgan, hamma yomonlar bilan sражаться qilishgan, urushgan rasa. Keyin yomonlarni o'ldirishgan. Hammasi. Qatanni himoya qilish mumkin. Ana. Bo'lgan oldi. Ketdik. Hozir mana maza qilib yashayapsizlar. Qo'llanmasan, Alijo. Sen doim qalbimizdasan, jigarim degan yozuv ko'rding, bola? Boshqa bolalarni ismi qachoftobus keladi. Nima avtobus chiqqin kelaveradi? Nechta keladi? Hozir keladi, avtobus kela qoldi. Kecan. Ana keldi. Qo'lidan shu. Ketgani 8 ga chiqamiz. Chinozarni ko'rib. Qo'yishmadi bolalar chiqaylik. Siz zo'r ekanmi? Ha. Poyezdda ketamiz. Poyezdda ketamiz. Ha. Qani zo'r ekanmi Gulrayhon? Qani xidi? Degan xidli xidlagi. Mazza. Ayta poyezdda. Kaçar? Bas kesin çıkarmız, ha? Ha. Hala kalıp çıkarmız, bu işte. Kesin çıkmalam, şunu da sakra. Thank you.